Odil sudlov ko'rsatuviga Samarqand viloyati, Samarqand shahri, Anhor ko'chasi 124-uyda yashovchi Dilshod Xolmo'minovdan ariza kelib tushgandi. 2019-yilning 20-avgustida elektron onlayn auksion orqali Samarqand viloyati, Ishtixon tumani, Ishtixon ko'chasi 84-uy, Ishtixon mashina traktor parki mas'uliyati cheklangan jamiyati balansidagi noturar joyni sotib olganmiz. Biz yuqorida ko'rsatilgan mol-mulkni nol qiymatda emas, o'z mablag'imizga 1,5 milliard so'mdan ziyod mablag'iga sotib olganmiz. O'tgan yilning avgust oyidan shu bugungacha mulkimizni ola olmayapmiz. Ishtixon tuman yer kadastr xizmati ro'yxatdan o'tkazmasdan tuman hokimining xabari bo'lsa-da, tadbirkorga yordam qo'lini cho'zish o'rniga qonuniy sotib olgan mulkimizni bermaslikka harakat qilib kelyapti. Aslında biz 2019 yılı 20 Ağustos günü elektron online üniversiteden satı aldı girdi. Yeğecir Ağustos'undan satı aldık. Satı oganımızdan keyin bizge mecburi ücret bürosu uşa joyda tapşırış kere gidi. Tapşırmasından keyli yaptı. Bana Ağustos'un bayanlamamızda kadastırı obor yapmaz. Kadastırı bizge hüccetki birimi yaptı. Sebabı bunlar biz satı organımızdan keyin ikkita tashkilot, bizga aloqasi yo'q tashkilot, ular bir-biri bilan sudlashyapti ekan. O'sha sudni bizga bog'layapti. Turon bank bilan Agrotex servis, o'sha tashkilotlar bir-birini sudga berib sudlashyapti. O'sha sudlash sababini bizga bog'layapti. Mana shu ular sud bo'layotganligi sababli deydi, sizlarga deydi, bu joyda hozir bera olmaymiz deydi. Lekin biz onu satıp olganmız, biz haligacha sarsonmiz. Hamma joyga borib uchrashyapmiz, qabullarga kiryapmiz, arza yozmagan joyimiz qolmadi, prokuraturaga ham yozdik, sudlarga ham arza berdik, hamma joyga arza berdik. Lekin bizda arzamiz faqat o'zimizga qaytib kelyapti. Bir ma'noli bironta bir gap yo'q, ijobiy bir o'zgarish yo'q o'sha shu paytgacha. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 20 noyabr 2019-yildagi xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarini kafolatlari to'g'risidagi qarorida qonun talablariga so'zsiz rioya qilishlari shartligi haqida qat'iy ogohlantirilsin. Xususiy mulkni daxlsizligini buzish hamda bunday ishlarni ko'rib chiqish uchun qabul qilinmaydi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonunchilikka qat'iy rioya qilish ustidan nazoratni kuchaytirish va bekor qilish tashabbusi bilan chiqqanlik uchun vakolatli davlat organlari mansabdor shaxslarining muqarrar javobgarligini jinoiy javobgarlikka tortishga qadar oshirishni ta'minlasin deb ko'rsatib o'tilganiga qaramasdan Samarqand viloyatining Ishtixon tumanida qonunlarga zid holatlar sodir bo'lmoqda. Auksionga qanday chiqib ketganini men xabarim yo'q. Sababi Turonbank sotuvga chiqargan buni. Lekin auksionga chiqishdan oldin mana bizda amaliyotimizda tuman ijrochilari tomonidan ko'p murojaat qilinadi bizga. Xatlangan mulk ko'zdan kechiriladi. Ko'zdan kechirish dalolatnomasi tuziladi kadastr xodimlari ishtirokida. Bu mulkni xatlash haqida yoki bir ko'zdan kechirish haqida ijrochilar tomonidan hech qanaqa harakat bo'lmagan. Masalan, bizga xat kelmagan, mutaxassis ajratishni so'rab, shunaqa murojaat bo'lmagan bu to'g'risida. Shunday bo'lgandan keyin buni biz auksionga chiqishidan bexabar qolganmiz. Auksionga chiqqandan keyin bu kishiga aytdim, hozir kadastr hujjatlarining asl nusxasini, eski egasida saqlanayotgan nusxasini bizga taqdim qilish kerak edi. Hozir yana bir tomoni oldi sotdi bilan bog'liqda bu. Agar bank o'z nomiga xatlagan bo'lsa mulkni, bank bizga murojaat qilish kerak edi kadastr hujjatini taqdim qilgan holda. Mana shu Ishtixon tumani, Ishtixon shahri 84-uyda joylashgan mulk Turon bankni mulki endi. Mana shu mulkni bizni nomimizga davlat ro'yxatidan o'tkazib ber, mana sud qarorida taqdim etmagan Turon bank. O'ziga bo'lgan huquq vujudga kelmay turib, mana bu bundan shartlar Turon bankka deb sud tomonidan topilgandan keyin bizdan davlat ro'yxatidan o'tish kerak edi kadastrda. To kadastrdan davlat ro'yxatidan o'tmaguncha mulk egasida huquq vujudga kelmaydi.
hali o'ziga bo'lgan huquqni tasdiqlamay turib uni sotyapti. Bankni bu harakati noto'g'ri. Mana shu hudud necha gektar joy? Hudud asli 830 gektar. Ta bu sotuvga chiqquniga qadar viloyat MTPning xatlariga asosan 2 gektar qismi zaxiraga olingan. Tuman hokimligi zaxirasiga olingan. Bu to'g'rida MTPning xatlari bor. Şu tegishli majburiy ijaraga 830 gektar deb berilgani boya aytgan gapim. İcraçılar kep mülktü, yirdi kuzdan keçirmeganligin akıbatı bu. Yana bir gap, elektron online auksiyon savdosiga qo'yilgan Ishtixon mashina traktor parki mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli yer maydoni 8.3 gektar deb ko'rsatib sotib yuborilgan bo'lsa-da, Ishtixon tumani hokimiyati o'z boshimchalik bilan 2 gektardan ziyod yerni zaxiraga qaytarish haqida qaror chiqarib, kimgadir issiqxona qurish uchun berib yuborgan. Biz arizachilarning haqli talabi bo'yicha Ishtixon tumani hokimi Shuhrat Negmatov bilan uchrashdik. U kishi Ishtixonday tumanda mashina traktor parki bo'lmasligi uyat-ku. Biz iqtisodiy sudga da'vo arizasi kiritganmiz. Yaqinda hammasi hal bo'ladi dedi. Ammo hokim ish bilan bo'lib, fuqarolik ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudining qarorini o'qimagan ko'rinadi. Samarqand viloyati Agroservis mashina traktor parki mas'uliyati cheklangan jamiyati fuqarolik ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudiga da'vo arizasi bilan murojaat qilib, 20 avgust 2019-yildagi e-ijro auksion elektron onlayn auksion bayonnomasini haqiqiy emas deb topishni so'ragan. Ammo sudning 4 mart 2020-yildagi hal qiluvchi qarori bilan da'vo arizasi rad qilingan. Biz bu joyni sotib olishimizdan maqsadimiz investorimiz bor birinchidan. Aholiga ish o'rni yaratish, tadbirkorlik shu ish yuritish maqsadida olganmiz bu joy. Bu noturar joy aslida. Boshqa rejalarimiz ham bor. Agar shu rejalarimiz bo'yicha masalan uchun hokimiyatga bog'lanishmi, boshqami, nima bo'lsa, agar qonuniy nima bo'lsa yo'lini ko'rib boshqa rejalarimiz ham qo'yaveramiz edi. Poliklinika, bog'cha qilmoqchimiz. Shunaqa niyatimiz bor. Shu joyda bermay sarson qilishyapti. Bermasa nega auksionga qo'yamiz? Bular endi bir tadbirkorni sarson qilish maqsadi bo'lsa kerak yoki kimnidir manfaati yotibdimi bu yerda biz tushuna olmayapmiz. Shu tagiga yetib bora olmayapmiz-da. Shu murojaat qilmagan joyimiz yo'q. Bu bo'yicha mana sudimiz ham bo'ldi, haqiqiy deb topdi bizni hujjatimizni. Ha, katta shaharlarda katta-katta ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Ammo Ishtixonday tumanda mashina traktor parkining sotilib ketishi shu sohada ishlagan tepsa-tebranmas rahbarlarning aybi. Bundan fojia yasamaslik kerak. Ishtixon tumani hokimi g'ish qolibdan ko'chgandan keyin oyoq tirab, onlayn savdo orqali sotib olingan yerni tadbirkorga bermasligi qaysi qonunlarga to'g'ri keladi? Qolaversa, tadbirkorning biznes rejasini, shu joyga qurmoqchi bo'lgan loyihasini ko'rib chiqib, ruxsat berishi kerak. Qachongacha? Xalq naqlida aytilganidek, zo'rniki tegirmon yutadi. Qonunlarga chap berib, sudma-sud, idorama-idora yurishlar vaqtinchalik. Bu orada esa sarmoya tikkan tadbirkor sinib ketadi. Ertangi kunga umidsizlik paydo bo'ladi. Biz bu mavzuga yana qaytamiz.